Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Sobit Umirov. Aziz yurtdoshlar, sizlarga bir qisqagina bildirishga ulashishga qaror qildim. Bugun Telegram tarmog'ida bir videoga ko'zim tushib qoldi. Videoni oxirgacha ko'rib chiqdim. 7 minutmi 8 minutlik video ekan. O'zimga tegishli xulosa oldim. O'sha videoni sizlarga qo'yib beraman hozir. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Kimdir o'sha videodan xulosa olsa, men shuncha xursand. Kimdirga yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Aziz vatandoshlar, bunda ko'p gapirib o'tirmayman. Kelgusi videoda ko'rishguncha hayratib qolaman. Videoni yoqsa like, yoqmasa dislike. Bunda videoda ko'rishda davom etamiz. Qani ketdik. Hozir olib keladi. Qani ol. Allahu akbar. Ta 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 ta. O. Mana. Bola qol, bola qol, bola qol. Aka namoz o'qiyapti. Allahu akbar. Ot. Hop. Allahu akbar. Aka namoz o'qiyapti. Balki kerak emasdir. Bunaqalarni ko'pini ko'rganman. Namoz ham o'qiydi. Kerak bo'lsa, qo'yur. Ol. Ma. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tinchlik bo'lsin. Allohumma assalomu alaykum. Jab yo'q g'alati bo'ldi-yu. G'alati emas, hammasi joyida. Qani, oldik. Assalomu alaykum. Qani aka, o'zingiz bitta chiroyli qilib to'st ayting. To'st? Ha. Mayli uka, to'st bo'lsa to'stda. Robbim Alloh. Qiblam Ka'ba. Dinim Islom. Kitobim. Payg'ambarim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam tilimda tilimda oyati kalom La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh 18 ming olamni yaratgan Alloh turg'asib qo'yibdi yerni Alloh bo'y so'ndirib unga quyosh oy va havoni go'zal qilib yaratdi odam atoni So'ng buyurdi farishtalarga sajda qilinglar deya odam atoga farishtalar sajda qildilar ammo azozil azozil ketdi riyoga meni yaratding dedi olov nuridan insonni esa loy balchiq tubidan olim bo'lib dars berdim farishtalarga endi sajda qilayman odam atoga azozildan ranjigan Berdi unga qo'pol qilib shayton degan nom bosildi azozilga la'natli tamg'a bir umr jannatdan bo'ldi badarg'a shunda ham insonga qilmasdan ta'zim so'rardi Allohdan faqat bir izn bandang tufayli shayton bo'libman endi bir umr unga bo'layin dushman urab olay bandangni to'rt tomonini yemirib asta-sekin qalb iymonini yuraman uning yurak qonida ko'ramiz yurarmikin sening yoki mening yo'limda Insonga aql berdi yaratgan Xudo, evaziga hech narsa so'ramay, hatto muqaddas kitoblar orqali yo'lini ko'rsatib, tanla dedi haq yoki shayton yo'lini aql ishlatib. Shu bois odamga qasd bo'lib shayton qurdi inson ichida o'ziga makon. Odam atodan momo havo paydo bo'lgandan keyin ulardan zurriyotlar tarqala boshladi sekin. Odamlarda qolmadi zarracha vijdon, unutib Xudoni qoraydi iymon. Na uyat qoldi, na sharmu hayo, erkaklarda oru ayolda vafo, bir o'rinda ikkovlon yotib benikoh, bundan ham og'irroq bo'lurmi gunoh? Shunda ham qarang mehribon Alloh qutqarib jaholatdan bandalarin elchi qilib yubordi payg'ambarlarin. Odam atodan to hozirga qadar o'tdi 124 ming payg'ambar, ulardan Muso, Iso, xullas kalom, oxirgisi Muhammad alayhissalom. Rasulimiz payg'ambar bo'lmasdan hali
Hira g'origa bordilar ibodat qilganlar. Shu vaqt Alloh farishtasi Jabroil kelib, sizni Alloh sayladi dedi payg'ambar qilib, nur bo'lib yoritgaysiz debon hayotni qalblarga jo qildi ushbu oyatni. Iqro. Bismi robbikal lazi xalaqo. O'qi. Seni yaratgan Robbingning nomi bilan o'qi. Quvonchdan muborak ko'zlari yoshlandi. Shukundan islomga da'vat boshlandi. Rasulullah davatda mahkam bo'ldilar. Ummatim deb jonlarini fido ettilar. Hazrati Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali radhiyallohu anhumolar chin ummat bo'lay deb alayhi salomga sahobalar yo'l oldilar butun olamga. Sahobalar och yurdilar. Hamda yalang'och, majnuniy sifatda o'sgan soqol soch aytdilar. Hoy inson, och ko'zingni och. Cennetke intilgin, sen dozaktan kaç. Tavallar teşildi, yol azabıdan. İnsanlı sakla gildi, gör azabıdan. Kahraton kişilerden, yaz aftabıdan. Umid kılıp Allah nin savabıdan. Zarurat buldu kim, buldular şahit. Üylerige kaytmaklik bulmadı nasip. Mücahit buldular alamını kezip, Allah rahmet kılsın. Cennet kılıp. Bizce yoldan adaştık sarobga boqib, kofirlarga ergashdik, aroqni ichib, islomga qarshi jang qilib essiz, shuncha yil kofirlarga xizmat qilibmiz. Ajib zamonlar bo'ldi. Aka ukasin ko'zib qo'ysa, jigar jigarini ayamay so'ysa, muslim muslimligini unutib qo'ysa, qiyomat bo'lib qopti xudo xohlasa. Kambag'al bechora ochlikdan o'lsa-yu, boylar pul sochish bilan ovora bo'lsa, kofirlar o'lganlaring yaxshi deb kulsa, xudo urib qo'ygan ekan bizlarni rosa. Shaytonning yo'lidan asrasin xudo, islomni iymondan qilmasdan judo. Bor ekan Alloh taologa haqiqiy shaydo. Farzların vaktide keçiktirmeyi kılaylık ado. Allah haram kılgen narsalardan özünü diyeylik. Allah halal degen narsalardan birge buleylik. Kur'an-ı Karim'nin ilahi kitabımızın Maide suresinde 90-91 ayetlerine ara haram kılgen. Allah haram kılgen narsalardan İçmeyler ülkeler. Mine dostum şaka. Mayrı sağ olaylar.